Dallarga binoan Kobul so'raganlarga 2023 avtomat karobka Kobul to'laman deganlar bo'lsa, Surxondaryoda Sarasa shahrida Kobul bor. Xohlasangiz через bank, xohlasangiz Damas berib, sizga pul berib ham xarid qilishingiz mumkin. Videorolik davomida ko'rib o'tamiz. Yangi Kobul to'laman deganlar bo'lsa, marhamat, avtomat karobka, konditsioner, ABS hammasi bor. Barchaga yangi salomlar bilan Surxon media hamda Surxon TV kanali. Bugungi videoda hammasi ko'rib tursizlar, yangi Kobul 2023 3-chi poyezd avtomat karobka Kobul avtomobili sotiladi. Adres Surxondaryo viloyati Sarasa shahridan yangi pachka qora Kobul olaman desiz. Marhamat, abizlar konditsionerlar bor. Xo'p, sakkiz diskka balonlarda. Xo'p, motor qismini sizlarga bir ko'rsatay sizlarga. Kapotini ochib qo'yibman aka. Xo'p, mana motor qismlari, mana abizlarni ko'ryapsizlar. ABS konditsionerlar bor. Hali gaz stovka qilinmagan 5 parabik yangi Kobul avtomobili. Через bank orqali ikkinchi qilib ham olishingiz mumkin. 195 ga, 65 ga, 15 sakadiskka 4 ta o'zini radnoy sakadiskasida chiqqan, chunki avtomat karobkalar sakadiskada probek 285 km yurgan, salondan chiqqandan beri yurgani. Xo'p, magnetofon yo'q, bez magnetofon chiqqan. Mana ki avtomat karobka chiqol foli qilinmagan. Xo'p, hamma joyi yangi turibdi. Aka, bagajda ham bosib o'ring. Xo'p, mana salon ichlarini ko'rishingiz mumkin. Hali hidi bilan turibdi. Aka, bagaj bosib o'ring. Xo'p, mana shunday Kobul, yangi Kobul olaman deganlar bo'lsa, marhamat, hozir narxini ham aytaman. 183 million so'm aka baho qo'yapti. Albatta, kami bor, kelishtirib beriladi. Zapaskalar joyida, hamma narsa yangi turibdi. Yopilishlari ham juda zo'r, mana yangi Kobul. 183 million so'm aka baho qo'yapti. Albatta kami bor, kelishtirib beran. Olotga odam bo'lsa, kelib mashinani ko'rib aka bilan gaplashasizlar. Xohlasangiz, через bank ikkilanchi qilib, avto lizing, avto kredit deya qilib olishingiz mumkin. Banklar beradi, Capital Bank, Hamkor Bankda sochin o'tkazib, через bankka to'lab siz bu sotuvchi odam uyindan chiqib, xullas shunday qilib ham olishi mumkin. Aka, 183 million so'm baho qo'yapti. Albatta kami bor, kelishtirib beradi. Ekranda raqamlarga bog'lanasizlar. 93lik 307 92 00 94lik 518 80 81 shu nomerlarga bog'lanasizlar. Xohlasangiz naqd pulga, xohlasangiz через bank qilib ham olishingiz mumkin. Sotib olish o'zingizga qaysi variant qulay bo'lsa, ekrandagi raqamga bog'lanasizlar, mashinani kelib ko'rib savdo qilasizlar. Pachka Kobul olaman deganlar bo'lsa, marhamat. Videomizni yoqqan bo'lsa, albatta like bosib, pachka qilishni unutmanglar. Sizlar bilan Surxon media kanali. Yangi Kobul olaman deganlar bo'lsa, marhamat.